Bay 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 bo'ldi, sal bunaqa qilib balat qilavermanglar ey, qaranglar. Kelingchi, meni bitta syomka qilingchi. Mana men bo'yim 1.90 o'rtoqlar. 1.90. Mana yana bitta balatga chiqaman. Mana balatligini qaranglar. Gap yo'q, qilaveramiz. Qaranglar, haytekdi, bunaqasi ham, bu qanaqa dorasiz edi aka buni? Ha, bu kiradigan eshik. Kiradigan eshik addi endi bo'lgan. Buncha balat qilyapmiz gap. Voy nima olib ketdi mana shu yerda. Qayerga ketyapti bu? Toshkent viloyatiga. Toshkent shahariga unday. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana dorozingizni didingiz zo'r ekan aka. Xudoga shukr. Endi puliga yarasha, lekin juda akkuratni uyni zo'r ochib qo'yadi. Nima deydi? Qulluq bo'lsin. Buni qanchadan qilib beramiz? Bu 3 qavatli bo'lgan variantda. Rekordmi? Ha, rekord. Hop. Assalomu alaykum obunachilar, sog'misizlar, sog'omonmisizlar. Chizda gapani mana oldi darvozalardan xudo xolasa Namangan viloyati 3 tumani Chizda gapa qishlog'ida turibmiz. Mana akamizni sexlariga keldik. Ko'ringlar, Dubayda ham Dubay qilib tashlashibdi. Xudo xolasa mana bu yoqlarda ketaveramiz. Ko'ringlar, riflyonka har xildan, nida zo'rlari bor ekan. Hozir ketaveramiz. Xudo xolasa bizga xo'p Abdulaziz akaning sexiga keldik. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshi keldingiz. Qalaysiz? Zo'rsiz. Rahmat aka. Keldingiz. Voy, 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 voy. Odamning ko'zini quvnatasizlar. Ha, odam ko'zini quvnatib yuboradi bu darvozamiz. O'rtoqlar, xudo xolasa bitta like bilan kommentga poddeshka qilib nima qilib yuboringlar o'rtoqlar. Xudo xolasa ko'pchilik ko'rsin, manfaatli bo'ladi. Aka, boshlayveramiz aka. Dubay fason. Dubay fasonimiz kapalagam deyishyapti. Kapalagam deyiladi. Ha, kapalagam deyiladi. Aha. 2024 yilda eng so'nggi modalaridan. Mana boshlanishiga xudo xolasa. Aka, Abdulaziz aka, siz mana shu sohani ichida necha yildan beri shu sohani ichidasiz? 10 yildan beri sohani ichida ishlaymiz. Xo'p, 10 yildan beri. Xudo xolasa listlariga javob, kraskalariga javob. Aha. Listlar 2 yillik bo'ladi oldiga. Orqasiga 1-5 list bosib beramiz. Aha. Bu shumka bo'lgan. Shumka bo'lgan. Stiklovat solingan. Aha. Ovoz o'tkizmaydi. Ovoz o'tkizmaydi. Issiq ham o'tkizmaydi. Aha. Xohlasa xizmati yaxshi. Yonlari nima bo'ldi endi buni yonlari? Yonlari shvellermi? 2 ta yoni tagi shveller bo'ladi obязательно. Og'ir darvozaga chunki shveller qo'ymasak xizmati bo'lmaydi unda. Aka, bu sharnirlari ham Shanirlari pochinli shanir qo'yamiz. Aha. Bu tashqiga ochiladi, ha? Tashqariga ochiladi. Tashqariga ochiladi. Darvozamiz. Keyin aka, bir xillar bor. Nerjavaka ham qo'yib ketadi, ha? Bunda ham bormi yo'q? Bunda ham bor. Bunda ham bor. Ha, endi uspet qila olmadik videoga. Aha. Nerjavaka qo'yib beramiz bu yerga. Aha. Xo'p, kumush rangdagi nerjavaka qo'yilayotgan bu darvozaga. Ha, gap yo'q. Aka, ko'p vaqtlar olmaylik. Xudo xolasa kraskalarga javobmi? Kraskalarga javob. Ko'chib ketib, zanglab, unaqa bo'lmaydi. Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Bo'ldi. O'zimizni qo'ldan chiqadi hammasi. Birinchi qo'l sexdan. Kvadratini siz qanchadan qilib berasiz aka? Xudo xolasa. Kvadratini 1,400,000 so'mdan O'zbekistonning 12 ta viloyatiga dostavka ustanovka bepul. To'xtang. Mana shu yerda bepul deyapsiz. O'sha Qoraqalpog'istonga ham bepul. Bepul. Bepul, ha? Unaqa bo'lib ketdi, u bo'lib ketdi degan gap bo'lmaydi keyin. Unaqa bo'lmaydi. Keyin darvozachilar ham misol uchun yasali jarayonni internetda zakaz qilsa ham o'sha tepasida video qilib jo'natib turadi. Mana material qildik, sizlarda bo'ladimi shunaqa narsalar bor. Telegramdan tashab turamiz. WhatsApp bo'lsa, WhatsApp orqali chet davlatdagi yurtdoshlarimizga ham tavsiya qilaveramiz. Bemalol zakaz qilib. Xullas, sifat birinchi o'rinda, aka. Sifat birinchi o'rinda. Keyin aka, buni sal parashroq qilsa bo'ladimi? Misol pulini arzonroq qilib. Farashroq qilsa bo'lmaydi. Bo'lmaydi buni. Ha, bu darvozaga farashroq ishlat bo'lmaydi. Chunki Dubayda. Dubayda bu. Bo'ldi. Gap yo'q. Endi shu mana bu yerda ham nerjavaka bo'ladi mana. Ruchkalarini ham. Aha. Zum-zum qo'yilgan. Qarang, bu hali bitgan yo'q. Ha, bitgan yo'q, to'liq bu. Ha. Hozir mana ularni qo'yasizlar-da, to'g'ri? Ha, mana shu narsalarni qo'yamiz, ha. Bo'ldi. Yopishtiramiz. Nechiga nechchi bu? Hozir razmeri? Xo'p. Eniga 4 metr, bo'yiga 3.5 metr bo'lgan. Buning tepasi ham bormi? Tepasi ham bor buni. Aha, bo'ldi. Tepasi mana bunday turib. Birinchi bu yoqda ham mana o'rtoqlar kolleksiyani ko'rib turibsizlarmi? Mana qanaqa edi nomi? Bu Reflonka darvozamiz. Reflonka darvozasi. Bu ham hali bejirim, ha? Ha, o'rtacha holdagi
darvoza bu. Sizlar pulini aytingmi, kvadrat qanchadan? Buni kvadrat metrini 750 ming so'mdan o'rnatib beramiz. Undan ozayadimi narxi? Yo'q, undan qimmatlaydi. Qalin materialda ishlangani uchun qimmatlaydi. Bularga hozir vibra qilsa ham bo'ladimi, bo'lmaydimi? Vibra qilsa ham bo'ladi, mana bu yerlarga vibraga bosib. Qayerga ketyapti bu darvoza? Bu darvoza Andijon viloyatiga ketyapti. Andijon viloyatiga ketyapti. Zakazda vibrasiz qilib zakaz tushgan. To'g'rimi? Zakazda vibrasiz. Vibralarni qancha qilib berasiz misol uchun? 850 ming so'mdan. 850 ming so'mdan qilib berilar ekan o'rtoqlar. Mana zamoklariga ham o'sha sifatlisidan qo'yasiz. Zamokiga zo'bir zamok qo'yib beramiz. Zo'bir zamok qo'yib qilib beriladi. Xo'p, aka, xudo xolosa men zakaz qildim. Ha? Necha kundan keyin darvozani kutib olaman, xudo xolosa. Xo'p, 20 kun 25 kun ichida tayyor bo'ladi. Bu ham haligi ruchnoy darvozani singari darvozada bu ham mehnati ko'proq. Bu qanaqa yondorlari qanaqa bo'ladi, qanaqa profildan shularni aytib keting. Yondorlari mana 8x6 bo'lgan. Shivellar deysa shivellar qilib beramiz. Bo'ldi. Anolari ham nechchiga nechchi deydi bu list? 1-3lik bo'lgan. 1-3lik listdan qilib qilingan. Mana bu yerlar arqon karniz deyiladi ularni. Zo'r chiqaragana. Qaranglar. Yoqdimi? Ranglari ham bir boshqacha qilingan bunisini. Qarang, buni tepasi bekik, buni tepasi lazerni bo'pti. Ikkovi pashta bir xil ekan, aka? Yo, bunisi kattaroq. Yasalishi bir xil ku, ha, razmeri kattaroq. Fasoni bir xil. Fasoni bir xil. O'rtoqlar to'g'risi yozinglar kommentga, buni lazer nisi chiroylimi, bunisi chiroylimi? Bunisimi, bunisi menga mana uni tepasi chiroyli chiqdi, lekin buni tagi uni vash ochib qo'yar ekan uyda ham. Kommentga fikrlarni qoldiramiz. Bu ham bir xilmi puli? Bu ham bir xil puli. Puli? Prosta egalari tepasi shkvaznak yorug' tushib tursin, qorong'iroqda uyim deganlar uchun. Lekin mana shu tarafdorman men ham. Farqi bo'lmaydimi pulida, aka? U tepasi bek. Pulini farqi yo'q. Farqi yo'q, ha? Ha, bir xil ketaveradi. Aka, umumiy nechta qanchaga bitadi mana shu? Umumiy mana shu bitta darvoza. Bitta darvoza o'rtacha 8 million, 8.5 million atrofida bitadi. O'rnaydi mana shu. O'rnaydi, ha. O'zbekiston bo'yicha. Kelishilgan holda, endi to'g'ri kimdirlar sal yuqoriroq qildiradi, kimdirlar sal qalinroqda, ha? Qalinroq. Buni 1-5 listdan qilsa ham bo'ladi-da. Tekis bo'ladi unisi. Bunda hozir shirshavir reflon kelisda bu. U tekis bo'ladi. Как будто listli darvozaga o'xshab chiqadi u. Yo'q. Xo'p, endi mana shtampovkasidimi? Ha, darvozamiz shtampovka darvoza. Ha? Shtampovka darvoza bu. Hop, soqqa fason, yangilik bu. Bu yangicha. Bundaqasini endi soqqa ham ko'ringlar. Ha, yangilik. Pechatlikda yangilik yaratildi bu yil. 2024 yilga chiqqan. Soqqa damolasam boqqa deydi, shunday. Bu qanaqa bu, qanchadan buni metr kvadrati buni? Hop, metr kvadrati 650 ming so'mdan buni. Hop, 450 ming so'mlik variantlari ham bor. Ha. 08 list. 08 profil bo'ladi. Ikkita yonlari 1-3lik profil bo'ladi, 8x6 bo'ladi. Demak, taglari obязательно shivellar bo'ladi. Shivellar bo'ladi, obязательно. Mashina bosganda hali ezib kirgizib yubormaydi. Demak, bu qalinroq variant. Qalinroq variant bu. Qalinroq variant, ko'ringlarchi. Mana bu yerlari ham sifatiga baho berib qo'yasiz. Mana 3x2 1.5 tenka profil ishlatilgan. Keyin bitta vibra ham qo'ysa, vabshe ochib yuboradi, to'g'risi. Vibrali qilsa qo'shiladi. Vibrali qilsa summas qo'shilib qoladi. Qo'shilib qoladi. Bo'ldi. Lekin men ham qayerga ketyapti bu aka? Bu o'zimiz Namanganga o'rnatdik. Namangan. Yaxshi. Xo'p, aka, mana ular nima bu? Bu qaysi? Bu hali birinchida ko'rsatgan darvozamizni tepa qismi. Birinchi Dubayda tepa qismi. Birinchi Dubayda tepa qismi bu. Ko'ringlar, tepasi ham vabshe zo'r ekan. Gap yo'q. Lekin bunga shu nerjivekka bo'pti-da tepasi. Nerjivek, ha. O'sha jarayondamiz hozir. O'rtoqlar haligi hali yopishtirganimiz yo'q, jarayonda. Yopishtirilmagani, anasi ko'chmaganda onasi. Ko'chirmagan. Bay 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 bo'ldi. Sal bunaqa qilib balat qilavermanglar ey, qaranglar. Kelingchi, meni bitta syomka qilingchi. Ana men bo'yim 1.90 o'rtoqlar. 1.90. Mana yana bitta balatga chiqaman. Mana balatligini qaranglar. Gap yo'q. Qayerga ketyapti aka bu? Aka bu Surxondaryoga. Men sal to'xtanglar obunachilar, azizlar, nerga borib olay, kameraga chiqmayapti. Surxondaryo, Surxondaryoga. Gap yo'q. Eniga 5.40, hop. Bo'yiga 4 metr bo'lgan. 5.40 ga 4 metr. Gap yo'q. Hozir Dubayda, Dubayi bu. Dubayda, Dubayi. Gulini ham qaranglar.
Hakikaten Dubai'dalagi osmon o'par vinolar deb. Aka, bu buni yonli fasondan ekanda, ha, bu darvozani o'tib 5:40 endi ochiladigan qilib bo'lmaydi. Bular tushuntirib berilmayapti. Beshiqirqqa ochiladigan qilib bo'lmaydi. Shuning uchun ochilmaydigan qismi bu yeri. O'sha devorga yoniga qo'yiladigan. Ha. Yo, devorga yopishmaydi bu. Devorni ichiga kirib ketadi mana shunday holatda. Mana endi 4 metr joy qoladi ichida. Shu 70 dan ikki tomonda qoladi-da. Voy g'alati. Alo, rosa kattasini qo'ygandir. Sizlar oshiq-moshig'ini. Ha, oshiq-moshig'i, ha, qirg'inligi bo'lgan oshiq-moshig'i ham. Aka, bu shaydan kirib chiqadimi endi? Ha, mana shu yerdan kirib chiqiladi. Vazminmasa bu, ha, misol uchun. Yo'q, ochilib bekilishi yengil. Yengil bo'ladi. Pachinnili, ha. Pachinnili qo'ymasa bo'lmayapti bu darvozalarga. Borgan sari og'irlashib ketyapti darvozalarimiz. Ikki qavatli bo'lib, ha. Sifat, to'g'rimi? Sifat, ha. Aka, bu qanchadan qildinglar metr kvadratini? 1,400,000 so'mdan qildi. Bu ham 1,000,000 to'g'ri, hajmi katta endi. Hajmi katta. Aka, nech million bo'ldi ekan shu? Qiziqyapman, to'g'risi. Bir 20-30 ga borib qolgan bu. Gap yo'q. Mana daftarda bor. Qaranglar. Bu bitgan holat endi, birinchi videoda bitmagan holat edi. Shunaqa nerjivaga qo'yib beramiz, kumush rang. Aka, sizga bitkalari ham boshqacharoq bo'lgan bu ham. Shuni mutaxassis, sizga savol. Mana shu Dubai fason, ha, kapalak deymiz. Bir taxminan necha yilgacha bir modadan qolmaydi deb o'ylaysiz? Bu darvozalarimiz modadan qolmaydi. Qolmaydi. Ha. Tekis listda yasalgani uchun buni modasi o'lmaydi. O'lmaydi. Haliga high-techlar modadan qolmaydi haliga. Stili ham sal high-techroq stil, to'g'rimi aka? Stili high-techga o'xshab ketadi endi. Sal arka fason tushirilganda bunga mana. Ay, voy, voy. To'r burchak emas, arka fason o'ziga vid berish uchun. Ko'ringlar. Manolari ham zo'r chiqibdi. Xullas, bundan ham boshqacharoq qilib berishinglar mumkin. Mumkin, ha. Hali kataloglar bor. Kataloglar bor. Haliga telefon qilishsa tashab beramiz Telegramdan, WhatsAppdan. Yana bitta sizga savol. Mana misol uchun meni qo'shnim bitta daroza o'rnatsa, men ko'rib yoqtiraman. Shunda qo'shnim darozasi rasmga olib, mashinadan qilib bering desa, qilib bera olasizmi? Qilib bera olamiz. Qilib bera olasizlar. Darvoza bo'lsa bo'ldi. Ha, bo'ldi. Nomi darvoza bo'lsa bo'ldi, qilaveramiz. Qaranglar, high-tech-da bunaqasi ham. Bu qanaqa daroza deydi aka buni? Ha, bu ham high-tech. High-tech bu ham, ha? Ha, high-tech bu ham. Bu aka, bu ham sal qimmatroqdir, ha? Ha, bu ham. Chunki manolari ham ko'rinishi oddiy-ku. Manolari ham ishlanganda bu ketgan material, ha? Ko'rinishi oddiy-ku, lekin qimmat. Bu ham pulga yarashadi, ko'rib turibsiz-ku. Ovozi ham yo'q-da ovoz. O, darvozaga? Ha. Oldiga ham, orqasiga ham 1.8 plisovoy list ishlatganmiz. A, 2 qavat. 2 qavat. O'rtalari stiklovat. Stiklovat bo'lgan. Manolari ham ochib ora, metr kvadrat qancha buni? Tez maqla aytaylik. 1,500,000 so'mdan. Oxiri. Oxiri. Yo, bundan arzonroq bo'ladimi, bo'lmaydimi? Tushib beramiz, ha. Ha, listiga qara. Ha, obunachilaringizdan kelsa, skidkalari bor. Lekin bir qavat qilib bo'lmaydi buni. Yo'q, bir qavat qilsa ham bo'ladi. O'xshamaydi, baribir, yo, o'xshaydimi? O'xshatish qiyin-da. Qiyin-a, chunki haligi qavatda yaxshi qilish kerak, to'g'rimi? Shunga bo'lmaydi-da. Mana shu fasonda yoqtirdim-ku, qimmat. Shuni bir 700,000, 800,000 variant qilsa bo'lmaydi buni. Yo'q. Yo'q. Bo'ldi. 700,000dan bu darvozani 700,000dan qilib bo'lmaydi. Umuman haligi parashroq qilib qilish ham iloji yo'q, to'g'rimi? Iloji yo'q. O'zi mana bunisini ham o'zi ham kamida 150 dollar turadi-da. Qalin bo'lgan. Fantaziya qilay deyapman o'rtoqlar. Xo'p, necha metrga necha metr? Xo'p, 3,5 metrga 3,5 metr bo'lgan, nalichkasidan tashqari, yon nalichkalari 30 santimetrdan bo'lgan. Tepa qismi ana bu yerda turibdi mana. Tepa qismi. Ha, bu tepa qismi. Ha. Lazerni naqshdan nimalar? Lazerni naqshdan. Lekin o'ymakorlik. To'siq bo'lsin degan zakaz berilgan, shunaqami? Ha, ha. Tepasi bo'lsin degan, ha, egalari. Ey, qaranglar. Вообще hozir devorga yopishib turibdi mana ular, mana nalichkasi ham, ha? Devorga yopishadi, girdida. Remont qilib olgan. Remont, ha, atkos yo'q. Uyni atkosni yo'qotib yuboradi bu. Atkos hisobida darvozani o'zida
da? Haliga uyda travertindan mokri haliga stilda qilib turib, bitta o'rnatsak aytib oladi, shu yonlari ham xuddi haliga doroza bilan billa uy qurilgandek bo'lib qoladi. Zo'r bo'ldi. Bu 1.5 milliondan qabirlar metr kvadrat kvadratini. Ha, telefon qilsa yana viberlar bor, qacha berilaveradi. Aka hozir ko'rsatgan hammasiga shu zubur zamokdan qilib, zubur zamok, ha, sifatli qilib olib beramiz. Mana o'si qaysiniki bu? Bu ham shuniki? Bu, ha, addennisida bu. Ha, bu kiradigan eshik. Kiradigan eshik addenni bo'lgan. Buncha balat qoryapmiz, e? Bo'ynim og'rib ketdi mana shu yerda. Gap yo'q. Osmonni par darvozalar, aka. Qoyil, qoyil. Hozir mana o'si shuni naringa qolib bo'lib tepasiga tushadi. Tushadi. Aka, qayerga ketyapti bu? Toshkent viloyatiga. Toshkent shahariga unday. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana dorozangiz didingiz zo'r ekan aka. Xudoga shukr. Endi puliga yarasha, lekin juda akkuratni uyni zo'r ochib qo'yadi. Nima deydi? Qulluq bo'lsin. Ha? Ha, buyurib nasib qilsin. Nasib qilsin aka. Xo'p. Endi mana bunga. Bu 1 yil 2 yil oldin bular ham zo'rida. O'tgan yili chiqqan bu fasl. Yo'q, hali ham qolgan yo'q. Hali ham qolgan yo'q. Yo'q, bu hozir ham zakazlarimiz bor. Hozir ham zakaz qolmaydi. Ha, men ham niyat qilgan mana shunaqadan qo'yaman degan to'g'risi. Bu darvoza hammaga yoqib kelyapti, ana. Aha. 10 ta zakaz olsak, 5 tasi shundan bo'lyapti. Voy malades. 5 tadan 5 tasi. Hadavoy bo'lib qoldi-ku bu. Bu nechchilikdan bo'lgan bu lisi bunisi? Nechchi millimetr deydi buni? 2 lik bo'lgan. 2 likdan bo'lgan. Lazer gullari ham 2 lik bo'lgan. Lislari 2 lik bo'lgan. Bu alkafon, ha? Bu yo, alkafon emas aka. Bu nerjaveka. Nerjaveka. Xo'p. Bo'ldi aka. Buni qanchadan qilib beramiz? Bu 3 qavatli bo'lgan variantda. Rekordi va? Ha, rekord bu. Xo'p. 3 qavatli varianti 1.5 million so'mdan. 1.5 million so'm. 1.5 million so'm. 3 qavatli varianti. Xo'p. 2 qavatli varianti 1 million 300 ming so'mdan. Undan ey. 1 qavat qo'shib 3 qavat qilib olgan yaxshi ekanda. Ha. Shan to'g'rimi? 200 ming ekan. Endi hammada endi har xil nimasiga qarab-da. Sharoitga qarab. Sharoitga qarab. Ruchkalari ham to'kirda bo'lgan mana. Bu qayerga ketyapti aka? Bu ham Toshkentga. Toshkentga ketyapti. Eniga 4 metr, bo'yiga 3.5 metr. Bo'yiga 3.5 metr. Kaltkasi ichida qilib bering deyishgan. Mana shu yerdan kaltkasi mana. Ochilib kelish. Ha. Ha, eshigi mana shu odam kirib chiqadigan. Sekretni ekanda. Bu tomondan eshik ko'rinmaydi-da. Qarasangiz. Ruchkasi sotib qo'yadi xolos. Ha, haliga. Ha, ruchkasi. Mana shu yerda ruchkasi odamga haliga ko'rinadi-da. Va nihoyat eng high-techning high-tech ekan bu. Ha, buni Turkiyadan kelgan bu fason. Turkiyadan. Proetskiy-da. Ha. Voy, ko'ringlarchi, hozir mana uni ko'chirib tashlasak, vobshe ochib yuboradi. Ha, ochib yuboradi. Ko'chirmaylik, sen egalari ko'chirasan. Ha, egalari bu yerda ko'chiradilar buni. Xo'p, bu qanchadan qilib beramiz bu? Bu necha qavat aka? Bu darvozamizni 2 qavat varianti bu. Ha, 2 qavat. Shumilizatsiya bo'lgan. Shumilizatsiya bo'lgan. Ha. Bu yerga nerjaveka. Nerjaveka bo'lgan. Oq nerjaveka bo'lgan. Mana bu yerda ham nerjaveka bo'ladi, mana ruchkalar temirdan bo'lgan, nerjaveka emas. Bo'ldi, bo'ldi. Mana ko'rib turibsizlar, mana ko'chirilgan variant ekan, aka. Ko'chirilgan variant. Ko'chirilgan variant, mana ko'ringlarchi. Matvi. Matvi qilib. Ha. Yaltiroq emas, matvi. Lyansiv emas-da bu, ha? Matvi. Mana. Oynak emas, ko'rdingiz? Ha, oynak emas. Darvozamiz matvi lak bo'lgan. Ha. Matvi lak bo'lgani uchun o'ziga yarashib turuvchi matvi qo'yilgan. O'tiradi. Abdulaziz aka, xudo xolasi mana darvozalarni ko'rdik. O'rtoqlar niyat qilganlar bo'lsa, mana bemalol video past telefon qilsanglar. Xudo xolasi aka, mana 10 yildan beri shuni yasab sotyapsiz. Endi pretenziya bo'lganmi, yo'qmi? Pretenziya o'zimiz qilganimiz uchun yaxshi ishlab beramiz. Aka, mana aytdim, buni haq qo'yibsiz, buni haq qo'yibsiz. Endi bo'ladi endi. Nima bo'ladi, lekin asosan bir norozilik, norozilik yo'q. Ha, xudo xolasa norozichilik yo'q. Aka, metr kvadrati nech puldan nech pulgacha bo'ladi sizlarda? Eng arzondan. Eng arzoni shtampovka listlar bor, pechatlik, ha. 450 ming so'mdan 700 minggacha bor. Qalin parash, yuqa, profillari qalin bo'ladi. Chivillar variantlari bor.
har xil variantlari bor-da, 2 qavatlik bor, 1 qavatlik bor, vibralik bor, vibratsiz bor-da. O'shanga qarab, tanlashlariga qarab haligi telefon qilishsa, o'sha tushuntirib o'tamiz-da. Aka, yana bitta narsa, misol uchun mana Avto shahar kanalidan chiqdim desa sizga, videoni ko'rib telefonni qilib zakaz bersa, yoki bugun foyda kanalidan chiqishsa, yoki Azizbek Qodirov Instagramdan chiqib nima qilinsa, aka skitga bormi? Skitga bor. Bora? Bor, bor. Bu yog'ini endi o'zingizlar skitkasini. Ha, skitga. Narxini kelishasizlar, keyin mana undan ko'rib o'tdim desanglar bo'ldi, aka skitga qilib berishadi. Agar skitga qilib bermasangiz, menga telefon qiling. Ha, telefon qilib gaplashamiz, aka. Aka, rahmat shunchalik ma'lumotlar berganingiz uchun. Mana Dorozani mana Xudo xolsa chempionlari, aka. Ha. Rahmat aka. Ishingizga omad. Telefon qilinglar mana Xudo xolsa. Uzog'i 20-25 kun. 20-25 kun Xudo xolsa bo'ladi, deydilar. Ko'rishguncha o'rtoqlar.